Assalomu alaykum hurmatli bizlarni kuzatib boruvchilar. Xabaringiz bor, yaqinda so'z mulkining sultoni Alisher Navoiy bobomizning bu yil 585 yilligi tavallud kunlari nishonlanadi. Shu munosabat bilan biz Farg'ona viloyat adliya boshqarmasi jamoasidan kichik so'rovnoma o'tkazamiz va ular bizlarning savollarimizga javob berishga harakat qilishadi. Ya'ni ular ruboiy g'azallardan bilganlarini yod aytishadi yoki Alisher Navoiy bobomiz bilan bog'liq, hayot va ijodi bilan bog'liq bo'lgan tarixiy faktlarni bizga aytib berishga harakat qilishadi va biz bularni sinovdan o'tkazamiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Navoiy bobomizni 585 yilliklari bu yil umuman Alisher Navoiy haqida nimalar tarixiy qiziqarli faktlar bilasiz yoki ruboiy yoki g'azal birgalarni aytib bering. Kecha kelgimdir devon u salvi gulrov kelmadi. Ko'zlarimga necha tong otguncha uyqu kelmadi. Lahza chiqdim chekdim yo'lida intizor. Keldi jon bo'g'zimga u sho'xibat qo'l kelmadi. Shunday turib aytay, yozimda o'tirganda Alisher Navoiy haqida ma'lumotlar bor endi. 1441-yil 9-fevralda tavallud topgan, 1501-yilgacha yashagan. Shu turkiy tilli keng ommalashishga sababchi bo'lgan. Birinchi eng katta doston turkiy tilda yozilgan shu Hamsani muallifi. Xorazm yovqot ko'zimdan sochilar har lahza yosh. Bo'ylakim paydo bo'lur, yulduz nihon bo'g'och quyosh degan ekanlar. Ustozi shu she'ringga butun baytlarimni almashtiraman degan. Shu yoshligimizda o'qigan. Hay, davlat xizmatlari markazlari bo'yicha bo'limimiz. Assalomu alaykum hammaga. Kecha kelgimdir devon, ul sarg'u gulru kelmadi. Ko'zlarimga necha tong otkincha uyqu kelmadi. Lahza chiqdim chekdim yo'lida intizor. Keldi jon og'zimga-yu ul sarg'u gulru kelmadi. Alisher Navoiy mashhur Hamsa asarini yozgan. Layli va Majnun kiradi uning ichiga. Farhod va Shirin. Sabbai Sayyor, Sa'di Iskandari va 5-chisi eslamadim. Xayratulla bor. O'zini ya'ni ijodga bag'ishlab, hali uylanmaganligini bilaman. Assalomu alaykum. Bobomiz Ulfiy hazratlar bilan uchrashganda shu yoshliklarida shu ikki misrada she'r aytadilar. Orazini yopqoch ko'zimdan sochilar har lahza yosh, bo'ylakim paydo bo'lur, yulduz nihon bo'g'och quyosh. Shu baytiga 12 ming misra she'rimda almashtirib yuborardim deganlar. O'sha ismga keladi birinchi. Avvalo Hamsa asarini yodga olamiz. Hammamiz bilamiz, hamma o'qigan, hattoki nafaqat biz, balki butun jahonda insonlar o'qigan buni. Navoiy bobomiz buyuk shaxs bo'lgan. Navoiy bobomizni bilmaslik o'z uyat. Mehr ko'p ko'rsatdim ammo mehriboni topmadim. Jon basay qildim fido, oromi joni topmadim. G'am ila jonimga yetdi, g'am g'usori ko'rmadim. Hajr ila dil xasta bo'ldim, dilstoni topmadim. Husayn Boyqaro bilasiz, Alisher Navoiy do'sti bo'lishgan, ham davlat boshqaruvchi sifatida shikorga, ya'ni ovga chiqqan paytlarida uni eng yaxshi ko'rgan ayollari vafot etadi va Alisher Navoiy uni choparlar yetkiza olmaydi. Shunda Alisher Navoiyga uchrashib, endi nima qilamiz? Biz tanimizdan judo bo'lishni xohlamaymiz, kallamiz olib tashlaydi podsho deganda Navoiy shunday bayt aytadilar. Sarvi guling soyasida so'ldi guling netmoq kerak. Shuni olib borasan, Husayn Boyqaro o'zi tushunadi deyshadi. Shuni olib borib yozuvni ko'rsatganda Husayn Boyqaro ham tushungan holatda sarvidan tobut yasab, guldan kafan bichmoq kerak deb aytishadi. Mana shu tarixiy faktlardan biri bo'lsa kerak.